Dadam turk. Qalis. Qalis. Zo'rmisiz? Yaxshi. Sog' salomat yuribsizmi? Rahmat, qabul qiling, endi o'ynaylik. Shartdan o'ynayman men. Men shartdan o'ynamayman. Voy, nimaga? Tilima teskari. Voy, men tilima teskari shartlaringizni qilmayman-u. Voy, nimaga? Voy, bir bema'ni shartlar berasiz siz. Men juda ham ajoyib shartlar beraman. Qo'rqmayman. Yo'q, men sizlarga. O'ynang, qo'rqmang. Bema'ni shart bermayman. Ajoyib shartlar beraman. Ajoyib bu g'aroyib. Bema'ni uyatsizmi? A-a. Uyatsiz unaqa qiliqlar qilmayman men. Uyatsiz bersam chiqib ketasiz. Bo'pti. Bo'ptimi? Hop. Ishqim, ana yovurlaringiz yo'qmi? Oxirida kelib donat qilib bang'illatib yuborayotgan. Men bilan chiroyli gaplash, unaqa yobir-pobir qilmasdan. Sizda bo'ladi yobir. Hazillashdimi opa? Bo'pti, qabul qiling endi. Nima sansiradingiz? Men sizni sansiramadim hali. Men sizni hurmatingiz joyiga. Men sansiramadim. Sansiradingiz. Qachon sansiradim? Yobirlaring. Voy, yutqizamanmi? Keladi o'zi bolalar. Cho'chimang, yutqizmaysiz. Salam. Qarang, labim siznikidan ketdi. Nodi qani, Nodi? Necha marta botoks qildirgansiz? Qayerga Nodi? 3 martami? Menda tug'ma botoks menda. Заебали. Astagfirullah, nomahram. Oldingizni yoping, opa. Oldingizni yoping. Oldimda ichimda narsam bor. Uyaltirmay odam. Men unaqa bola emasman, men unaqa qarab turmayman. Voy. Ma'mi ochib qo'yyapmanmi sizga? Qarang. Ha, ochib qo'ydingiz hozir bunday qilib, mana bu yerda shunday ochilib ketdi. Siz bilan o'ynash lekin juda xavfli. Hamma sizni nima? Zapis ekran qilib. Hech kim zapis qilayotgani yo'q, opog'im. Men sizga yomon gapirganim yo'q. Yo'q, boshqa. Hech kim zapis qilmaydi, meni gapim. Voy, biroq yuvib qoldim. Nechinchi yilsiz, opa? Voy, bugun bilasiz, necha marta sizni ko'rdim TikTokda. Ha, u haypajorlar, dalbaylar hayp qilaveradi shunaqa, men orqamdan qilib gapirib. Tushunmadim. Asalimsizlar, asalimsizlar nimaga ham asalimsizlar deb yozyapti, tushunmadim. Asalimsizlar emas, aslamsizlar deb yozyapti, opaxon. Asalim. Uyda o'tiribsan. Aslamsizlar, aslamsizlar emas. Asalimsizlar emas, opaxon. Ha. Voy. Voy, o'zbekchada uncha o'qimaganman shuning uchun. At least. Yo'q, o'zbekchada uncha o'qimaganman shuning uchun. At least. Faqat turkchada o'qiganman. Oh, voy, çok go'zal. I love you. Ya, турецкий язык. Konuşamıyorsun ki, niye konuşuyorsun? Men bilmayman, просто bilgan so'zlarimni aytdim. Turkcha gapirmang. Qayerdan opa? Yunusobodda. Domimda. Men bilan gaplashasiz, mendan yovringiz bo'lishini xohlardingiz. Nimaga? Junimisiz? Nechinchi yilsiz opa? Yutqizaman shekilli-da. 2000 dedimi? Ha, 2000. Men 2000 to'g'riman. Men o'zimdan kattalarga sevgi izhor qilishni yaxshi ko'raman. Men o'zimdan kichkina detski panetkalar bilan gaplashgim kelmaydi. Ammo bilasizmi, panetkam siznikidan juda ham kuchli. Balki bo'lishi mumkin. Mumkin. O'zingiz qayerlisiz? Jizzaxda qanaqadir joyda. Voy, manam yuti, man yuti. Man tashlayapti-ku, o'zi yutasiz. Nimadirlar tashlayapti sizga. Tashlaylar, tashlaylar, iltimos. Yuti. Adasi qani? Iye, adasi debdi anavi. Mehmonga keluvdim Gudasibanikiga. Eringiz bormi? Yigitingiz bormi? Qarang, manga mos ekansiz. Uy tashlang, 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 yutib qo'ying. Bizani uyda Bo'ldi, ketdi, bo'ldi, всё, opa. Kimdir keldi opa. Bam, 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 donat bo'ladi, o'zi yutqizaman, всё. Yutdingiz, cho'chimang. Qanaqadir bola keldi sizga. Yutganim yo'q. Hozir yutasiz. Men sizga aytyapman, hozir keldi, qanaqadir bola keldi. Hozir sizga nimadir tashlaydi, bo'ldi. Hozir 10 sekund qolganda nima bam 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 qiladi, bo'ldi, yutib ketasiz. Voy! Yutqizdim. Ha, hali 5 sekund bor. Ha, qo'rqaman sizdan qarab. 2 sekundda yutib ketdi bittasi. Aytdim-ku. Men nima qizlar, qizlar. Nima bo'lmaydi sizga baxtli? Yutdim. Rahmat, rahmat. Hammaga rahmat. Endi sizga shart beraman. Jiyanim. Menga bema'ni shart bermang, uyatsiz shart bermang. Tuxumni olib keling. Tuxum olib keling. Tuxum olib keling. Ya bu bolaga nima shart beramiz, yozinglar. Kim xohlaganini yozsin. Chala, nima qizlar shunaqa? Ne nimadir qayerdan kelib qoladi bularga ochkolar o'zidan o'zi. Sizlar rahmat. Yo'q. Yo'q, bir keldi, по-любому. Tezroq beringlar bu bolaga aytaylik, ko'tman deb baqirsin. Ko'tman deb baqiring 3 marta. A? Ha, bo'pti, unaqa tuxum olib keling, tuxum boshingizga bunday chaqing bo'ldi. Tuxum yo'q edi. Suv to'king boshingizdan unda. Ha, xo'p, suv to'king unda boshingizdan. Yo'q. Suv hozir ichdingiz, to'king o'shani. Voy, mana ichishimga opa, boshqa yo'q. Mayli, to'king shuni. Opa, mana shu suvim qolgan. Hozir shu sovuqda men tashqariga chiqarasizmi keyin men o'zim ichishim uchun suv. Mayli, to'king. Yo'q, boshqa shart bering. Nimaga boshqa shart berishim kerak? Nima shart beramiz unda men geyman desin. Man ko'tman deyin, man geyman deyin ekan 3 marta. Kim yozgan bo'lsa ham. Lafz lafz endi ayting, rostdan ham qo'shib qo'ying onasi. Aytaman. Bo'lmasa 30 marta o'tirib turing unda, bo'pti. O'tgan safar 100 marta o'tirib turdim, boshqa shart bering, iltimos, o'tirib turishdan. Nimaga men boshqa shart berishim kerak? Oyog'im ishlamay qoladi o'zi. Hozir sinadi oyog'im. Menga farqi yo'q. Menga farqi yo'q, o'tirib turing. 30 marta turing o'rningizda. Yo'q. Tur o'rningdan nima? Turasan, qilasan. Bu yozda borasan? Shart bajarmayman. Qilasan. Yozda borasanmi? Nima qilarman sen o'ynading? Ko'tmisan? Qilasan. Sizdimi? Sizni qilaman. Onangni qilasan, u harommi? Voy, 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 onadan ketmang, opa. Astag'firullah, nomahram qiz, opa, undan ko'ra o'ranib, yaxshi qiz bo'lsangiz bo'lmaydimi, opaxon? Seni qiziqtirmasin. Shart bajarmayman baribir, opa, nima desangiz ham. Isqirt bo'laman, isqirt, g'irt, grez bo'laman, shart bajarmayman. Nas bo'laman. Voy. O harommi, haromdan tushgan jalab. Qo'toq o'ynadingmi unda, yiban? Opa, qo'ying, hozir man tilimni qichitmay, man so'ksam keyin Sani tekshirib qo'lingdan nima keladi? Nima keladi qo'lingdan? Nima keladi? San ayt qayerdaligingni, man boraman sani yoningga. Siz ham kelishingiz qoladi, opa. Ha, san oldinga hamma borib kelgan-ku, ha o'zi. Nima qilyapti? Bular bilanmi yoki oyim bilanmi? Nima shart bor? Nima Haromisan. Bola, ko't bola-yu bu. Voy, blin. Sochimni olib ketasizmi siz ham kelib? Yo'q, sochini olib ketmayman. Bolali bo'lib ketsin. Nima qilasiz? Nima qilmaymanmi? Nima qilasiz? San sochini olib nimanga nima kerak? Man yomon narsa qilib beraman seni bir. Bu nima ekan? Voy-ku. Bolasi Bu bola yaxshi lekin. Keling, asalim. Gapirsangiz yo'q. Qilasan shart qil. Opa, tilimni qichitmang, iltimos. Men sizga to'g'ri tushuntiryapman. Boshlar naxu, iba nima keladi qo'lingdan? Nima gapirasan? Nima gapiralasan? Tilimni qichitmang deysan. Opaxon, iltimos, so'kinmang, baqirmang. Bo'pti, qiling. Tur yoningizdan. Men sizga chiroyli qilib tushuntiryapman, opa. Bo'pti, qaysi shartda aytsam qilasiz? Sizga qanaqa shartlar yoqadi? Ayting shuni menga. Bilmasam, masalan, например, stanat qilib berishim mumkin. Ston nimaligini bilasizmi? Ha, to'xtab turing. To'xtab turing, voy biling. Sansirab so'zlashga necha pul bo'lyapti? Onangni ami bo'lyapti, nima bo'lyapti? Pidarafuka. Ha, haromi plos qilasan shartni. Jalab. Opa, boring, iltimos, so'kinmang, onadan so'kmang, iltimos sizdan, opaxon. Yiban, oning, voy biling, oning tuqqan sani, oning hammasini oningdan kelib yotibdi, indamayapsan ya, yiban. Yo'q, sizga nima deyishim mumkin, opa, qarang, kuniga bir 5 ta qo'toq so'rsangiz o'zi, opajon. Men sizga nima degan? Gapirgandan foyda yo'q. Labingizdan ko'rinib turibdi. Kuniga kamida 5 ta qo'toq og'zingizga kiradi, opa. Gapirmang menga, iltimos, onamdan so'kmang. O haromi. San meni shunaqa qilma ko'rgansan, san sifating Gapirmayman deyman. Gapirtiradi o'zi. Zo'rlaydi jalab gapirishimga. Jalab meni qiz bola bilan teng bo'lib yurishim qoladi. Bo'pti, yobir kelib og'zimga berib ketdi-ku yobir. Jalab pashol naxuy men qizlar bilan batıl-matıl o'ynayman jalab. Bular apasini yegan suvga yobir shunday kelar ekan, ikkita shunday ayiqchalar tashlab yuborar ekan, всё naxuy, bam, portlab ketdi hamma joy. Chiroyli qilib tushuntirdim. Men shart qilmayman. Tushunmaydi jalab. Jalab, mana qasoskor degan brat qayerlarga kirib ketyapti? Bu yoqqa keling, qasoskor.